Xohlasanglar, qabristonda akani chaqiraman, joylarni ko'rsatib yuborishadi. Rahmat. Chiroyli gaplashing, aka. Chiroyli gaplashing. Yaxshi Cobalt'i bor ekan. Bo'ldi. Gelik Tahoe'sda bo'lganda ham muomalasini qilib ketyapti. Bizani kutib o'tirgan ekanlar Sparkda. Nechi pul beradi? От души, aka. Aka, vu Simayapti, tilla qo'ng'iz rang Cobalt. Ha? Unaqalarni man mensimayman. Mani mensimayman, uni ham mensimayman. Siz ishingizni qilyapsiz, to'g'rimi, aka? Ishimni qilyapman, o'g'irlik qilmayapman, g'ariblik qilmayapman, yo shu yerda o'zida zino qilmayapman. To'g'ri. To'g'risida. Hozir hozir kibrga kirgandan bu insonimiz o'tganini bildingizmi? Bilganmi? 2000 so'm berib yuborlaring, vulkanizatsiya turib turadi deydi, voy. 2000 so'm. Miyasi tomi ketgan. Unaqa 2000 so'm. 2000 so'm, misol uchun, men ham bundoq ishlab boraman. 2000 2000 so'mga to'rtta ballonni havo urdirishga farosat kerak ozgina, aka. Farosatni ishlatish kerak. Biza Ozgina 2000 so'm emas, ana azot bor. 2000 dollar. Mana shu mashinangiz puli turadigan azotni tekin qilib qo'yganmiz, aka. Mabodo urdirib oling. Boshqa joyga urib qo'yamiz. To'g'rimi? Ha, urdirib qo'yamiz. Ha, urib qo'yamiz. Urib qo'yamiz. Xullas, okalar, kibrga ketmanglar. Ha. Boradigan joyinglar 2 metr qabr.